Hormang. Ekologiya inspektori Abdurahmonov bo'laman. Yaxshi. Assalomu alaykum, nima qilasiz? Nima qilyapsiz? Batta baliq tutish mumkin emas edi. Endi jarima yozib qo'yamiz baliq tutayotganingizga. Familiya, ismingizni aytib yuboring. Man batta baliq tutganim yo'q. Bu nima unda? Ha, bu mani balig'im. Sayr qildirgani ko'lga olib keldi. Ustimdan kulyapsizmi? Baliqni qanaqa qilib sayr qildirasiz? Ha, man sizni ustingizdan nimaga kulaman? Baliqni suvga tashlayman, suzib ketadi. Shu tashlasam yana qaytib keladi hozir. Yo'q, e. Qani bir ko'raylikchi bo'lmasa. Qani endi shu tayingizni olmaysizmi? Man nima tashlay olaman? Baliq qaytib kelishi kerak-ku. Qaysi baliq? Man hech qanaqa baliqni bilmayman. Voy mashinniga. Agar videolar sizga yoqqan bo'lsa, mazza qilib kulgan bo'lsangiz, Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun like bosing va obuna bo'ling. Zo'rlari oldinda.